Assalomu alaykum, kuzatuvchilarimiz. Xudo xohlasa, 2026-yil 14 fevral. Narxiga yana turi bor, hozircha bor. Lekin bilmadim, bir hafta u yoq bu yog'ida narxiga menimcha qolmasa ham kerak. Mana, ko'ryapsizlar, kattalar. Bu yerda gigant sotlar, бордовый lari mana. Minilarni бордовый juda chiroyli. Desanglar, bunaqa anaqada ko'rinishda pelargoniyani guli ham bor edi. Bular hozircha antiuriumni bilmayman, bir 10 xil, 8 xil turi bor antiurium. Eng kamida 10 ta, 8 ta turi bor antiuriumda. Hozircha bor bular ham. 8 martga ayollarimizga sovg'alar, xudo xohlasa. Hozircha bor, yetarlicha bor. Aloqaga chiqasizlar, xudo xohlasa. 99 328 10 59. Ko'rganda bir layk bosishni ham unutmanglar. Ko'pchilikka tarqalishiga sababchi bo'lib qolasizlar. Sizlarni bosgan laykinglar bizga yordam bo'ladi. Sizlardan hech narsa ketmaydi, xudo xohlasa. Katta gigantlar mana, gigantlar ham juda hozircha arzon цена da. Endi оптовый цена sini sizlarga aytmayman. Aytsam, ikki donani ham оптовый цена da chiqarib ber deysizlar ekan, unga taksiga bizga qoplamay qoladi. Xo'p, lolalar mana, hozircha lola ham yetarlicha bor. Замия, bunaqa holatdagi замия lar. Chiroyli holatda замия bor. Hop, bulardan bor hozircha. Gortenziyalar bor. Hozir sizlarga ko'rsataman. Gusmaniyani ham turi bor. Gusmaniyani ham 7 xil, 8 xil turi bor agar adashmasam. Juda ko'p gusmaniyani turi ham. Spatifillumlar mana, spatifillumlar bayramga tayyorgarlik bu yoq, xudo xohlasa. Bayramga tayyorgarlik, mana, kechqurun soat 7 bo'lishiga qaramasdan ishlab yotibdi, mana, ukalar ham ishlayapti to'xtamasdan. Gusmaniya mana, uchtaliklar bor. Xo'p, bozorda sotayotgan narximiz bular 140 000 so'm hozircha. Hozircha donalilar bor, mana, alohida donalilar. Har bitta rangidan alohida bor. Qizil bunaqa рыбка, boshqachasi ham kelib qolgan. Bu ham chiroyli holatda. Manikimi? Shunday yozdi oxirida. Bunisi mana, bu ham chiroyli holatda. Zo'r. Ko'ringlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 xili bor ekan mana dushman. Jahon bozor mana, ertaga xudo xohlasa Jahon bozoriga chiqadi hammasi. Chiqaverasizlar. Antiuriumlar. Katta gullar, azaliyalar mana. Azaliyalar ham bor. Gortenziya, замия, aglanemani ham turi bor, hozir ko'rsatib o'tib ketaman. Xudo xohlasa scindapsuslar mana. Scindapsuslar. Aglanemani Red Starmi nima? Shunaqalari mana, oqi. Bulardan serob mana, bulardan. Декабрист mana, kalanxo'y, kalanxo'yda ham turi bor hozircha. Narxlarni ataylab aytmayman. Narxlarni keyinroq donalikka alohida qilib chiqarib beramiz, xudo xohlasa. Kuzatishda davom etinglar. Murojaat uchun оптом chilar chorlab qolamiz. 99 328 10 59. O'zbekiston bo'yicha доставка miz bor.